Qadrli obunachilar, mana Sparkimiz, химчисткamiz tayyor bo'ldi. Резинаlarimiz tayyor bo'ldi. Чистка jarayoni mana чётко. Gilamlarni ham чёткиlab yuvib, tozalab, чёткиlab turishadi. To'dalar, kataloglari ham oppoq bo'ldi, идеальный holatda akalar. Резинаlar вообще заводской ga keldi. Orqalari ham, akalar, cho'kala bo'lyapti. Резинаlar чётко ekan. Toza qilib tayyorlab berdik. Mana bagajlari ham. Kataloglarimiz ham endi ko'rinyapti. Чётко ekan. Maza qilinadigan bo'ldi. Zavod bo'ldi. Shirin bo'lib, чётко bo'lib, ortcha hidlar chiqib ketdi, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, Sparklar jo'natib qo'yasizlar, akalar. Aloqadamiz.